Xo'p, odatda kargo dartlingni sotib oladi. Ko'pchilik opa-singillarimiz dartlingni o'qib, yodlab o'zi Xitoydan yuguradi. Sizlarda xatoingiz shundaki, sizlar bitta, ikkita yoki 5-6 ta ko'pi bilan 10 ta, 20 ta o'rayotlar. Buni hisobiga sizlarga ancha qimmatga tushadi. Shuning uchun sizlarga Xitoy tovarlarni Xitoy narxida qaytdan olsa bo'lishini ko'rsataman. Misol uchun, ushbu videoda ko'rsatayotgan sumkalarimda hammasi 99 mingdan. Mana bu sumkalarimizdan 99 mingdan, bu sumkalarimizdan 99 mingdan. Mana bu sumkalarimizdan 99 mingdan. Xo'p. Mana shu qatordagi hamma sumkalarimiz 99 ming va yaqinroq kel. Shu joydan boshlab bu tomondagi hamma sumkalarimiz o'sha yetgacha 99 ming so'mdan. Ichida baqaybati ham bor, kichkinasi ham bor. Hammasi 99 ming so'mdan. Agar o'zingizlar Xitoydan yuqirtsanglar, bundan qimmatga tushib ketasizlar. Shuning uchun mana Xitoy sumkalari Xitoy narxida MM Shop. Kimga Chilonzor filiali yaqin bo'lsa, Chilonzor filialidan xarid qilsin. Kimga Sergeli Golden Life yaqin bo'lsa, Golden Life'dan kelib xaridini amalga oshirsin. Viloyatda opa-singillarimiz dastavka xizmati bor. Butun O'zbekiston bo'ylab.